bizga berilgan eng ulug' sifatlardan biri bu sabrdir. Insonning boshiga musibat, qiyinchilik, kasallik, g'am kelganida uning qanchalik kuchliligi bilinadi. Lekin oramizda shunday insonlar borki, har ishdan hikmat topishadi. Hayot sinovlari sabab jismoniy imkoniyat cheklanib qolgan bo'lsa-da, shukr qilib yashash uchun kurashadi. Sportsuz ana shunday kuchli iroda va matonat sohiblari bo'lgan sportchilarning faoliyatiga bag'ishlangan xarakter loyihasini yo'lga qo'ydi. Loyihamizning ilk mehmoni ko'zlari bu yorug' olamni ko'rmasa-da, millionlab insonlar havas qiladigan natijalarga erishgan Rio 2016 yozgi Paralimpiya o'yinlari sovrindori Miran Saxatov bo'ldi. Miran aka, studiyamizga xush kelibsiz. Nogironligi bo'lgan insonlar o'zi bir dunyo. Chunki ularni shu qilayotgan jasorati, mehnati kerak bo'lsa, shu sog'lom insonlar ham uddalay olmaydi. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, siz o'zingizni faoliyatingiz, umuman sportga nega aynan sportni tanlagansiz? Nega aynan yengil atletikani tanlagansiz? Shu haqda gapirib bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Siz savolingiz endi eshigidan kirishdan oldin zulfini ushlash kerak. Albatta siz zulfiga murojaat qildingiz. Bunga javob beradigan bo'lsam, yengil atletikadan oldin san'at sohasiga qiziqqanman. San'at sohasida ilojim, imkoniyatim to'g'ri kelmagan tufayli keyin dzyudo sport turi bilan shug'ullanib ko'rdim. U yerda zamon joy masalalari menga ozgina dozatlik qildi va qiyinlik qilgani tufayli yengil atletikada aytishdiki, ko'zi ojiz inson yengil atletikada kerak va shug'ullanishi tufayli xudo xolasa yaxshi natijalarga qo'l kiritishimiz mumkin deganda, bu 2010 yil gaplarida keyin xo'p bo'ladi deb men moliyaviy tomondan ya'ni oilani qo'llab-quvvatlash, keyin o'zimda kuch topib xarakter ko'rsatishim kerak edi. Bu psixologik narsa tufayli o'zimni ko'rsatganimdan keyin ozgina yonimdagi insonlar mendan motivatsiya olishni boshladi-da. Bu bundan keyin sekin-sekin moddiy tomondan o'zimni qo'llab-quvvatlagandan keyin hammada qiziqish bo'lib, keyin yonimga kelib maslahat olishga to'g'ri keldi-da. Endi bu borada savolimni berishimni ozgina sal qo'polroq bo'lishi mumkin. Ma'zur tutasiz, lekin hamma narsani o'zini sababi bor. Siz shu masalan ko'zi ojiz bo'lib dunyoga kelganmisiz yoki keyinchalik bu orttirilganmi? Bu qanday sodir bo'lgan shu narsa? Sodir bo'lish jarayoni 95-96 yillarda jarrohlik stolida yotganman. Ko'z shakli kichkina bo'lgan. Karis ko'zlar deydi, mana shunaqa kichkina bo'lgan. Olmacha deydi, zrachok. Ya'ni kichkina bo'lgan, lekin ko'rish qobiliyati yaxshi bo'lgan. Keyin uydagilar aytishganki, katta bo'lganda buni ko'rish qobiliyati yaxshi bo'lgani bilan ko'z shakli kichkina, husni buzilib qoladi, chiroyli bo'lsa ertaga yo'lini topib ketadi deb ular ishonishgan. Doktor maslahatiga qarab ular diagnozda aytishganki, ko'zni ko'rish qobiliyatiga hech qanaqa ta'sir qilmaydi. Bu jarayon yaxshi o'tadi, 99% masalan garantiya berishgan va bu 99% faqat nima deydi, nisbiy ketdi-da, nisbatiga ketib manfiy tomonga ketdi. Faqatgina ko'rish qobiliyatidan ajraldim. Keyin bundan keyin qaysidir yo'l topishingiz kerak. Bu yo'lni topdim-da men. O'zimni qaysidir joyda egallashim, qaysidir tomonlama men o'zimni aravamni tortib ketishim kerak edi. Bu tomonda san'at, sport, ilm menga yordam berdi-da. Demak siz dunyoni ko'rgansiz. Ko'rganman, bilaman. Oy, osmon, quyosh, daraxtlar tasavvur qila olaman albatta. Hattoki bilasizmi, hozir tush ko'rganingizda ham siz bemalol video tasvirlar orqali tush ko'rishingiz mumkin-da. Agar siz tug'ma nogiron bo'lib, ko'zingiz ko'rmasa mutlaq audio tarzda tush ko'rasiz-da. Videoni masalan qizil deganingiz bilan professor darajasida menga tushuntirsangiz yoki oddiy sodda qilib tushuntirsangiz ham men bilmayman, tasavvur qila olmayman-da bu qizilni, chunki hayotimda qizilni ko'rmaganman-da. Yoki boshqa narsani tasvirlasangiz men ko'rmayman, lekin ushatib ko'rsangiz u o'zi ko'zi ko'rmaydigan inson, mutlaq ko'rmaydigan odam o'zini miyasiga qanaqadir narsani tasvirlab tasavvur qilib beradiki, keyin men siz masalan shu tasvirlab qilgan narsangizni nomini aytsangiz bemalol esiga keladi, ha bunaqa narsa edi deb sizga aytib berishi mumkin-da tushunchasini, shunaqa narsa. Lekin shukur qilaman, yaxshi, baribir shunday ham o'z o'rnimizni topib egallab harakat qilamiz. Maktabga bordingiz, o'sha maxsus ko'zi ojizlar o'quvchilar o'qiydigan maktabda ta'lim oldingiz.
Onu o'sha sportga kirib kelishingiz bevosita o'sha maktab davrlarida boshlanganmi yoki undan keyin paydo bo'ldimi? Bu sport o'zi oiladan boshlangan deb o'ylayman, chunki opacham qora belvoq sohibasi edi. Markaziy Osiyoda yaxshi karatelarga tushib, musobaqalarda g'alaba bo'lib yurgan. Kanada boks ishqibozi bo'lgan. Yoshlikda Mike Tyson, Luislar, Klichkolar jangini ko'rganmizlar. Keyin maktabda o'zimiz jismoniy madaniyat darsi juda yaxshi shug'ullanganmizlar. O'zimiz uchun ham sog'liq uchun shug'ullanib yurardik, chunki ko'chada har xil voqea bo'ladi, hodisa bo'ladi. Chunki oilada erkak kishi bo'lgandan keyin muhtoj bo'lishingiz kerak emas-da. O'zingizni himoya agressiyangizni ko'rsatish kerak. Ayol kishi bo'ladi, boshqa bo'ladi. Ertaga qo'rg'onni qo'rqchisi bo'lganingizdan keyin har xil holat bo'ladi-yu, o'zingizni himoya qilishingiz, birovga savol berganda javob berishingiz kerak yoki kimgadir savol berish uchun ham xarakteringiz bo'lmasa, savollarni ham to'g'ri bera olmaysiz-da. Demak, kimgadir muammolar bilan. Siz o'zingizni dastlab bu sport bilan o'zingizni jismoniy chiniqtirish maqsadida shug'ullangansiz. Professional darajaga qachon kirib keldingiz? Professionalga 2010-yildan boshladik-da, yengil atletikada. Bu oddiy sport bo'lsa kerak, yugurish oddiy, hamma yugurganda yuguramiz, sakraganda sakraymiz deb endi tushuncha qilganmizlar yosh bolalikda. Bu professionalda bu sakrashni rivojlantirish uchun masalan to'siqlardan o'tish kerak ekan, g'ovlardan o'tasiz. Qanaqadir shunaqa plankalar bor, bosqichma-bosqich yetib kelasiz-da unga ko'tarilasiz. Bizlar bittada bo'lib qolsa kerak, chempion bo'lib ketamiz deb o'ylaganmizlar, lekin birinchi musobaqada bo'lgan. Keyin uje nima deydi, bosh devorga urilgandan keyin bilasiz-ku, mana tajribalar, amaliyotlar darajasida eksperiment ko'p bo'ladi. Analiz qilib, taqqoslab, boshqa qilib, keyin uje tushundikki, o'zidan bo'lib qolmas ekan, mehnat qilish kerak ekan, qobiliyatingiz kerak ekan, talant kerak ekan, iste'dodingiz bo'lish kerak, xarakter ko'rsatishingiz kerak. U yerda ruhan psixologik o'zingizning ruhiyatingiz mukammal bo'lmasa, irodangiz yaxshi mukammal bo'lmasa, mustahkam bo'lmasa, bu qolgan hamma narsa bir pul bo'lib ketadi. Shu joyda siz o'zingizni shunaqa xarakteringizni ko'rsatishingiz kerak, agressiya bilan. Kim aytadiki, yumshoqlik bilan, kimdir aytadiki, o'ziga qulay, yonidagi odamlarga moslashib. Men odamlarga moslashib, indamay turib, masalan, o'zingizni ko'rsatib, sekin, jimgina yurib, lekin bu yerda katta ish qilsangiz, shuni o'zi menimcha xarakter bo'ladi. Rahmat. Keyingi savolim shundan iboratki, maqsad qilgan natijaga erishmaganingizdan keyin tushkunlikka tushib, sport men uchun emas ekan, men boshqa bir ishda sohani olib borsam bo'lar ekan degan hamma sizlarga shu qo'l siltab ketgan paytlaringizdan bo'lgan, shu darajaga yetib kelgan. To'g'ri savol berdingiz. Go'zallik ham qurbonsizlik bo'lmaydi. G'alaba qozongandan keyin qurbonlik bo'ladi. Men aytmoqchiman, qaysidir joy yo'qotgandan keyin qaysidir joy filos bo'lib ketadi, erishib ketiladi. Bunaqa paytlar ikki nima yo'lda bo'ladi deb o'ylaymanda. Birinchisi siz aytgandek mag'lubiyatga uchraganda bo'ladi. Ikkinchisi jarayon eslash, o'ylash, ya'ni orqani ko'rish. Qachonki siz jarohat olsangiz, qiynalsangiz, shu paytda bo'ladi. Menda bu voqealar juda ko'p bo'lgan. Lekin bilasizmi, yengib o'tish juda qiyin bo'ladi. Tushish oson bu vaziyatga, yengib o'tish qiyin. Keyin hamma yengib o'tganda ham tiklanishi, o'ziga kelib olishi qiyinda, shu jarayonni olish kerak, shu zinaga, pog'onaga chiqib olish kerakda. Amanda qanday bo'ladi? Musobaqada yutqizgandan keyin aytaman, mayli, men yutqizdim, boshqalar yutdi-ku, yonimdagi yutdi, u ham ota-onasi uchun harakat qildi, bolasi uchun, vatani uchun harakat qildi. Menga nasib qilmagan ekanmi, demak men kam mehnat qilgan ekanman. Keyingi safar qilaman, odamku u erishdi, men nima erisha olmayman deyman, o'zimni yengaman, aldayman. Bu aldash tufayli aytaman, bo'ldi, bu bo'ladi deyman. Demak, keyingi safar yana o'zim ustimda ishlayman, masalan, musobaqada g'olib bo'laman, mana aytaman, bo'ldi-ku deyman. Bundan yaxshiroq qilsagan bo'lardi-ku deyman. Yana kattaroq musobaqani yutsam bo'lardi-yu. Men o'zim uchun emas, bilasizmi, aytaman, oilam xursand bo'lardi-ku deyman. Chunki bari oilam tufayli masalan nogiron bo'lib qoldim-ku, ko'zim jarohatini aytaman, meni o'ylamaydi endi uydagilar. Men bilan ishi bo'lmaydi. Men yutdim-ku deyman, chunki o'zim boshqaraman, o'zim mustaqillik harakat qilaman. Bu nogiron degan so'z yo'q-da o'rtada. Shunisiga xursand bo'laman. Keyin jarohat bo'lganda ham aytaman, mana shuncha odam deyman, jarohat bo'ldi, rizq nasibasi bilan Alloh yaratdi. Bu rizq nasibani menga beradi. Mana shu joyda shunaqa bo'lgan ekanda deyman, jarohat bo'lgan ekanki, bu bekorga emas. Qaysidir
bizlarda jarohat bo'ldi ki bu yana kattaroq maqaga nima deydi o'ringa darajaga yana olib borishim kerak ekan keyingi safar bu jarohatni tugatgan tuzalgandan keyin bu to'g'rilangandan keyin hammasi yana oldinda ekan deymanda o'zimga motivatsiya beramanda keyin ko'proq qiziqqan narsalarim bilan ya'ni chalg'ayman bu dunyodan chiqib ketishga harakat qilamanda mana san'at sohasi masalan ashula eshitaman yoki qo'shiq aytaman yoki yana bir ilmda kimlargadir murojaat qilaman juda chalg'ayman keyin bu jarohat esingizdan chiqib ketadi sizni chiqib ketgandan keyin borasiz keyin yana sekin stadionga qaytganingizdan keyin bu jarohat siz bemalol yengil qushdek uchib yana natijalarni ko'rsatverasizda shuni mana o'zingiz aytib qoldingiz yaxshi savol bermoqchi edim sportdan tashqari bilamiz o'sha siz san'at sohasida ham undan tashqari o'sha ilmiy sohada ham o'zingizni o'sha kerakli darajada nima deydi yetgansiz shu darajaga bu borada masalan u sizni kimdir oiladagi oila a'zolaringiz u sportdan tashqari ham shu mana shu sohani egasi bo'lsang yaxshi bo'lardi deb sizga tavsiya qilishganmi yoki siz o'zingiz qiziqib shu narsaga qo'l urganmisiz yo'q avvalambor odam o'zidada o'zini hurmat qilgan odam o'zgani hurmat qiladi deydiyu dastlab o'zingiz bilan o'zingiz gaplashish kerak ekan organizmni tushunishingiz kerak ekanda odam o'zini bilishi kerak ekan kechqurun analiz qilamanda man nima qo'limdan kelar ekan nima qo'limdan kelmas ekan qaysinisigadir qo'l ursam mehnat qilsam shu joy shakllanib rivojlanib shu holatni chiqarib bera olaman deymanda xuddi shundoq o'zim harakat qilganman birov aytmaydida bir eshitib turaman qachon chunki o'zingiz o'zizga ko'proq baho berib yuborgan paytingizda shundoq yon veridan eshitamanki ularda salbiy narsa eshitgandan keyin men aytaman yo'q san hali yulduz bo'lish darajasiga juda ko'p bor hali yulduz bo'lib ketsangiz bilasizku odamlarni mensimay qo'yasiz tanimay qo'yasiz bu yaxshi narsa emasda bu xarakteringiz juda og'ir narsa bugun gullaysiz ertaga so'nasiz lekin tiklanmaysiz undan ko'ra sekin sekin porlasangiz bu chiroq ko'proq yonadida ko'plab insonlarga masalan yordam berishingiz mumkin shundan man nima qilaman shundoq turamanki ular salbiy nimalarni so'zlarini fikrlashlarini eshitgandan keyin aytaman bu mana man hali yana ko'proq ishlashim kerak ekan qarang agar shu joyda to'xtab qolsangiz siz to'xtab qolasiz yoningizdagilar o'tib ketadi agar siz yana bu qoniqmasangiz yana ishlaysizku undan keyin siz professional darajada bo'lib ketasizda undan keyin ustingizda ishlaysiz birovdan maslahat so'raysiz yana qiziqasiz intilasiz izlanasiz bundan keyin hammasi yaxshi bo'ladi men aytmoqchi bo'lganim nima uydagilar aytadi yoki kimlardir aytadi sani ovozing yaxshi ekan qobiliyating bor ekan xotiring kuchli ekan man o'zimni nima deydi koronli joylarimni bilib olganimdan keyin shulardan foydalanmasam bu jangda qurolsiz borganingizdan keyin bu foydasi yo'qda qanaqa jang masalan Alloh bergan ne'matni to'lig'icha foydalanish kerak bundan albatta shuni foydalanganingizdan keyin shu nimaga ro'yobga chiqadida sizda bor bo'lgani bilan uni shakllantirmasangiz siz quduqli nima chuqurlikka tashlab yuborgandek bo'lasizda u qobiliyatni ham iste'dodni ham talantni ham hammasi ketadi bilishim bo'yicha siz doktoranturani tamomladingiz bundan tashqari o'sha san'at sohasida ham uncha qo'shiqlar aytib turasiz ovozingiz juda ham chiroyli tadbirlarda o'sha konsertlarda ko'rganmiz eshitganmiz dastlab o'sha doktorantura qaysi yo'nalishda qayerda tamomladingiz dastlab u ilm sohasida bo'lsa maktabdan so'ng litseyda o'qidim gumanitar yo'nalishi bo'lsa bo'yicha Sadiq Hasan Sirojiddin nomli akademik litseyda 3 yil gumanitar yo'nalishda o'qib a'lo baholarni yakunlagandan keyin Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti bakalavr bosqichiga tarix fakultetiga kirib u yoqda o'qidik 4 yil keyin magistraturasini ham xuddi shu yoqda keyin doktoranturasida pedagogika nazariyasi va metodika yo'nalishi bo'yicha keyin man nimaga bu tarixdan ketmaganim boisi ikkita yo'l qilib qo'yish kerakda bitta yo'l bo'lmasa ikkinchi tuynuk bo'lmasa teshikdan deydiyu ani qaysidir tomondan baribir Alloh rizq nasibamizni beradi shu yoqdan baribir bizlar olishimiz kerakda taqdirimizga yozilgan bo'ladi deb o'tiraversak u ham bo'lmaydi qaysidir variant qilib qo'yib xohlaymanda har joyda ham shu variant qilib qo'ydimki bu soha bo'lmasa bu sohadan ham kadr yetishib faoliyatimni davom ettira olaman bemalol muammo bo'lmaydi xudo xohlasa deb variant qilib qo'yganmiz sizni san'at sohasidagi o'sha
yutuqlaringizni ko'p maqtavordim. Men muxlislar ham o'zi bu narsaga guvoh bo'lish kerak. Kimdir ko'rgan, kimdir ko'rmagan. İloji bormi shu hozir jonli ijroda qaysidir o'zingizga yoqqan bir taronani jonli ijroda ozgina xirgoya qilib bersangiz? Xirgoya qilib bersa bo'ladi. Keyin Baxtiyor bilasizmi nima? Mana shunga bir amin bo'ldimki shu narsaga. Mana bolani aytasiz-ku, o'qi, yo'q. Bolani qaysi sohaga hunarmandmi, hunarmandlikka qiziqdim, hunarmandlikka berish kerak deb. Hamma narsa boladan ekanda, demoqchi bo'lganim, ota-onam meni majburlamaganda borsan, ashula aytgin, to'yga borib chiqib bundoq qilib kelgin yoki borib san bor birovni massaj qilib kelgin u o'zing nima qilgin yo'q odamda qiziqishi bo'lsa borku har narsani qilishga qodir bo'lar ekansiz-da shuni hisobiga bitta ashula aytamiz ona haqida aytsak bo'laveradimi bemalol juda ham zo'r bo'ladi goho mendan so'rashar ona joning bormi deb goho mendan so'rashar Mehribonim bormi deb Bu omonat dunyoda Umr qisqa yolon ko'p onasidan Ajralib qon yig'lagan Inson ko'psizsiz dunyo Menga tor aziz onajonginam Sizni qumsab ko'nglim zor Aziz onajonginam. Rahmat. Mashashulalar sal-sal aytib-aytib energiya olaman-da o'zimdan. Yo'lda, cho'lda baribir xarakteringizni deydi, ana psixologiyangiz zo'r bo'lsa borki, любой joyda o'rningizni topib, yo'llarda boshqada har informatsiya olib ketaverar ekansiz-da. Hamma insonni, har bir insonni o'ziga yarasha energiya oladigan, o'zining kayfiyatini ko'taradigan qanaqadir bir hobbisi bo'ladi. Tushunim bo'yicha, shu siz san'at sohasiga qo'shiq aytib, o'zingizni kayfiyatingizni yana ham ko'tarasiz. Tushkunlikdan chiqib ketaman. Eng muhimi siz bu qo'shiq aytish bilan nafaqat o'zingiz, qolgan atrofingizdagilarni ham, o'sha tinglovchilarni ham kayfiyatini ko'tarasiz. Juda ham juda ham yaxshi. Endi sportdagi natijalaringizga to'xtalsak, bevosita mana barchaga o'sha ma'lum xalqaro musobaqalarga birdan chiqishni imkoniyati yo'q. Buning uchun dastlab o'sha tuman, shahar, viloyat, respublika miqyosidagi sport musobaqalarida ijobiy natijalarni o'sha sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritib, terma jamoa tarkibiga kirish kerak va shundan so'nggina shu xalqaro musobaqalarda ishtirok etish huquqiga ega bo'ladi. Mana siz shu o'zingizni ilk xalqaro musobaqalaringizni qanday eslaysiz, yodga olasiz o'sha paytlarni? Uning uchun birinchi bizlar 2010-yil iyun oyida bo'lgan, 12-13-iyunda bo'lgan O'zbekistonda O'zbekiston ochiq chempionati bo'lgan. Shunda biz qatnashganman 100 metr 200 metr masofalarga yugurish va uzunlikka sakrash bo'yicha oltin medal sohibiga aylangandan keyin aytishdiki, sen terma jamoa a'zosi bo'lding. Oldin Paralimpiya assotsiatsiyasi bo'lgan. Shuni assotsiatsiyada birinchi o'rin olgandan keyin aytishdiki, sen Paraosiyo o'yinlari bo'ladi. Shu Paraosiyo o'yinlari Xitoy Guanjou shahrida bo'lib o'tadi. Uzunlikka sakrash va estafeta bosqichida qatnashganman. Birinchi bosqichini yugurib berganman. Xitoy Guanjou shahrida bizlar bilasizmi ungacha tarixda bo'lmaganda bu natijalar 48 sekund yugurganmizlar 400 metrda 4 ta bola bronza medali sohibiga aylanganmizlar hech kim o'ylamagan bizlar yangi jamoa yangi shakllangan bolalar professional darajadagi sportchi emas bizlar endi nima deydi ilk qadamlari qo'ygan bolalar birdan xalqaro musobaqaga chiqib qolgansizlar qoldik-ku medal olib qoldik-da aytdim toba Men aqa trener murabbiyga aytamanda kechiring hammamiz aytamiz bronza medalni oldik. Kechiring bizlar kattaroq medalga lekin bizlar kichkinamizlar tushunmaymiz-da. Keyin aytayaptiki murabbiy tajribasi bor insonlarda. Yo'q, sizlar deydi bronza medalni bu medal bu sizlar medal oldinglar, to'g'ri tushuninglar. Keyingi musobaqalarda ishonasizmi? Alamli mag'lubiyat 4-chi o'rin bo'lib qoladi-da. 4-chi o'rin olgandimda o'ylaymanda bizlar qarang, ana bronza medalni mensamagandiga bu safar shu bronza medaliga ham yetisha olmadim. Qarang, shunda ana nima deydi? Oldindan oqqan suv qadri yo'q deydi-ku. Xuddi shunaqa narsa bo'lgan ekanda bizlar shuni shunchalik ana mensimay qadrlamagan ekanmizlar deb
ki undan keyin sekin uje bildim ki ha bu sport ekan, qiyinchiliksiz erishib bo'lmas ekan, bu qiyinchilik tufayli mana mehnatingizda qiynalasiz-ku, bu yoqda rohat ko'rish yo'q ekan. Lekin chet elga borganingizdan keyin bizlar aytamiz, chet el desek, o hamma o zo'r. Yo zo'r, mayli chet el. Lekin 2 kun, 3 kundan keyin bilasizmi siz vatanni qumsar ekansiz-da, vatan sog'inchi odam qiynalar ekanda. Keyin nima o'ylaydi? Ha, uyga borganda qanday yuz bilan borar ekanman. U narsa sizni o'ylar ekan. Baribir boshqa davlat o'zingizni davlatingiz, kindiki qoningiz to'kilgan davlat, baribir o'zingizni yurtingizga to'g'ri teng kelmas ekanda, qaysi davlat bo'lmasin, o'zingizni yurtingizda emas ekan. Mana Rio 2016 yozgi paralimpiya o'yinlariga kelsak, bu qanday sodir bo'lgan? Bu paralimpiya o'yinlariga yo'llanmani qanday qo'lga kiritgansiz va u yerda o'sha qo'lga kiritgan bronza medalist, umuman shu haqda gapirib bersangiz. Keling, undan oldin odamlarga ham qiziq bo'ladi. Mana 2016-ga 6 yil davomida aka nima qilgan bo'lishi mumkin? Yurganmi? Nima qilgan bo'lishi mumkin? Shu 6 yil albatta bu oraliqda ham to'ldirib bo'lgan voqeani aytib bersangiz juda ham qiziq bo'ladi. Hozir men sal oldinga o'tib ketdim. Ha, shuni aytaman-da, mana 2011-yil Turkiyada Antalya shahrida bo'lgan butun ko'zozlar unaqa xalqaro chempionati bo'lganda IPSA deyiladi. Shunda 4-chi o'rinni olib qoldim. Boya bekorga aytmadim. 4-chi olgandan keyin buni nimasiga yetdik, qadrladim. Medallar bar, 3-ta medal bar medal ekan deb aytdim-da, shuni nimasiga oldim. Turkiyaning Antalya shahrida 4 bo'lganmizlar. Keyin undan keyin 2012-yil London Paralimpiya o'yinlariga borganman-da. Undan oldin Fransiyaning Paris shahrida xalqaro Grand Prix bo'lgan. Unda 3 qatlab sakrash bo'yicha 1-chi o'rinni oldim. Keyin yo'llanma kiritdim. London Paralimpiya o'yinlarida ishtirok etib 8-chi o'rinni oldim. 3 qatlab sakrash bo'yicha yarim metr 3 oyda qo'shganman-da. 3 qatlab sakra bo'lganimizdan keyin 2013-yil jahon chempionatida yana 1 metr natija qo'yishdimda, jahon chempionatida yana 8-chi o'rin bo'ldim. Natija yaxshi bo'ldi, lekin o'rin shu 8-chi o'rin qoldi. 2014-yil Birlashgan Arab Amirligida xalqaro Grand Prix'lar bo'ldi. Yo'qda yana 4-chi o'rin bo'lib qoldim. Paraosiyo o'yinlariga yo'llanma oldim. Koreyaning Incheon shahrida bo'ldi-da. Yo'qda 200 metr, 400 metr yugurish va estafeta bo'ldi. Estafetaga ham yugurdik. Undan oldin nima bo'ldi ne? Aprel oylarida shunaqa qiziq holat bo'lib qoldiki, oyoqda shunaqa bo'g'inlar atrofida qayilish sodir bo'ldi-da. Men chuqurga tushib ketdim 2 marta. Bitta emas, 2 ta oyoq jarohatlandi, travma bo'ldi. Keyin bu jarohatni yengib o'tishim kerak. Mart oylarida gips qo'ydik oyoqqa. 2 ta oyoq bo'ldi, ishlamaydi. 3 kun, 3 oy yoki 3 hafta bizlar dam olishda bo'lishimiz kerak. 3 hafta ham bo'lmadi. 2 haftadan keyin aytishdiki, gips yechib tashla, musobaqaga qatnashsan, Incheon shahrida qatnashsan yoki qatnashmaysan. Men bilasizmi, o'zim shifokorlarga ham bormadim-da, hattoki 11-ni olib, o'zim qaray, ana nima agressiya ko'rsatyapman-da, ishonch, uje maqsad oldinda-da, men aytaman, medal olishim kerak, oilamni tiklashim kerak, masalalarni hal qilishim kerak degan miyada o'ylagandan keyin hech narsadan tap tortmas ekansiz-da. 11-ni oldimki, gipsni yechdim, ikkita oyoqdan buyoqdan bo'lganda gips tizzagacha bo'lgan. Yechib, hammasini to'g'ri qildim, o'zim massaj qildim, oyog'imni tikladim. Unga ham bir 5 kun 6 kun o'tdi-da vaqt. Keyin murabbiy bilan maslahatlashdim, nima qilamiz? Yugurasan, endi sakrashsan ham mumkin emas, faqat yugurasan dedi. Keyin xo'p bo'ladi, yuguramiz deb Koreyada shu 3 ta medalni olib kelganman-da, 200 metr, 400 metrga yugurish estafeta bosqichlarida rekord natija bilan. U hech kim ishonmagandi u holat bo'lishiga. Keyin buni odam baribir ishtiyoq olasiz, qanaqadir kuch olasiz-da, e'tirof 2014 milliy taqdirlash marosimida eng matonatli sportchini yana menga berishdi. Yil sportchisini oldim paralimpiya sportchilari bo'yicha. Bu nominatsiyadan keyin hamma endi menga aytayotdiki, men nogironligim boya aytgandek yo'qolib ketdi-da, endi men sportchiga aylanib ketdim. Ha, mashin sportchi bor mahallada, yaxshi, o'zi iste'dodli, qobiliyati bor, boshqa ha yaxshi. Keyin jahon chempionatidan oldin bel sohasida yana travma bo'lib qoldi, grija bo'lib qoldi. Qay uni tuzatamizmi dedi-da, bo'ldi, yo'q, birinchi musobaqaga borib kelaylik, keyin bir gap bo'lar
Qarang, odamni o'zidan ham ana nima afzal bo'lib qoldi-da sport men uchun. Keyin natija ko'rsatishim kerak, isbotlashim kerak degan narsa. Keyin yana jahon chempionatiga borganimizdan keyin 2-chi o'rinni oldik. Qarang, ana Rus nasibi qo'shilgandan keyin ketaverar ekan ularni bir-biriga. Uni chiqarganimizdan keyin jarohatlari tuzatdik-da 2016 yil endi sezon hamma litsenziya olish kerak, hamma litsenziya yo'llanma olganimizdan keyin katta musobaqa hamma medal emas. Dastlab borishi orzu qiladi-da, maqsad qo'yib qo'yadi. Olimpiada, paralimpiya o'yinlari bo'lsa, olimpiada eng kattasida endi demoqchiman. Ilm bo'yicha akademik bo'lsa, bu yoqda sportda olimpiadada eng kattasi daraja uring bo'yicha. Keyin yo'q, 2016 yil mart oylarida Birlashgan Arab Amirligini Dubay shahrida bo'lgan faza ochiq chempionatda qatnashib, 200 metrda birinchi o'rin olgandan keyin yo'llanmani oldim. Keyin estafeta bosqichlarida men birinchi etapda bo'lgan bo'lsam, ikkinchi etapda Mansur Abdurashidov, uchinchi etapda Solif Doniyor, to'rtinchi etapda Fahriddin Hamrayev bilan bizlar shug'ullandik, bir-birimizni tushundik, ustimizda ishladik-da, mehnat qildik. Keyinroqda borganimizda bizlar kutmagan jamoalar qatnashib qoldi-da, Namibiya bordi. Keyin bizlar 4-chi bo'lib qoldik, yarim finalda. Hech kim o'ylamayapti, bizlar 3-talikka tushamiz deb. Lekin bizlarda o'zimizda ishonch bor-da. Mana shu 3-talikka tushishimiz kerak, vatanga yorug' yuz bilan borishimiz kerak, tanish-bilishimiz bilan yonida uyalib qolmasligimiz kerak degan endi bari orzu havas bilan yashaysiz-da. Keyin shunaqa bo'ldiki, final bosqichida bizlar 3-chi o'rinni olib qoldik-da. Qarang, bu qanaqa baxt. Bundan keyin yana o'zimizga yana qanaqadir yo'l ochvardik-da. Demoqchiman, mehnat bo'ldi, qobiliyat bo'ldi, bizlar taqdirimizda yozilgan shu bo'ldi deb o'ylayapman-da men. Bu chegaralar hozir aytilgani shuni bir so'z bilan aytib ketyapsiz-ku, lekin buni zaminidagi, shetdagi qiyinchiliklar, shetdagi shu yerdagi xursandchiliklar barchasi medal olganingizdan keyin shunaqa esingizdan chiqib ketar ekan-da, medal olib shuna taqdirlash marosimiga chiqqanmiz. O'zingiz xursandsiz, lekin ko'zingizdan qanaqadir sevinch ko'z yoshlari oqib ketadi-da, xursandsiz. Keyin tribunadan tushganingizdan keyin pastga siz tanimaysiz qaysi davlatdanligini, lekin sizni hamma tabriklaydi, sizni chunki bo'yningizda medal osib turilibdi-da. Bitta sizni uchun emas, butun davlatingiz uchun bu nima deydi? Yutuq-da, shunaqa faxrlanib, g'ururlanib kerak bo'lsa shuna bir nima sevishganlarda qiz bilan bola ketyaptiki, shundoq ko'rdi, o medal deyapti-da, u ana medal olibdi deb xursand ikkalasi tabriklayapti. Men mayli uni yurtdoshi emasman, tabriklab hattoki qiz aytyapti, mana fotoapparatim olgin. Yigitiga aytyapti, men ol, bizlar rasmga tushim, bizlardan ruxsat so'rabdi, mumkinmi sizlarni rasmga tushish? Yo'q, bizlar oddiy nima, bizlar cho'ramiz-ku, lekin madaniyat bilan so'rab rasmga tushib xursand bo'lib ketyapti-da. Qarang, bizlarning xursandchiligimiz o'zga dunyo bo'yi. Siz aytganingizda, ashulatganingizda siz o'zingizni kayfiyatingizni ko'tarasiz, birovga ham quvonch bag'ishlaysiz deganingizdek, ular ham quvonib xursand bo'lib ketdi-da. Qarang, bu deganim yomon yo'lga yurgandan, birovni xafa qilgandan, birovni ko'nglini og'ritolmagandan ko'ra nima deydi, birovga yomonlik qilmayapmanki, o'zimga o'zim ham nima deydi, plusda yuribman-da demoqchiman. Ularni xursand qilaman. Ashu kichkina qilgan ishim ularga ham qanaqadir ijobiy narsa bo'ldi-da. Shu joyda bir savol paydo bo'ldi. Albatta, inson ko'z yoshi to'kadi. Bu har xil vaziyatda bo'lishi mumkin. Albatta. Kimdir quvonch ko'z yoshlari, kimdadir o'sha qayg'u ko'z yoshlari bo'lishi mumkin. Sizda o'sha quvonch ko'z yoshlari to'kilgan va qayg'u ko'z yoshlari to'kilgan paytni qanday esga olasiz va u qaysi holatlarda sodir bo'lgan edi? Quvonch ko'z yoshlari faqat arenalarga chiqqanda yoki bilasizmi, ko'zi ojiz bo'lsin, nogiron, imkoniyati cheklangan deylik, imkoniyati cheklangan insonlar shunaqa g'alaba qozonadi yoki shunaqa narsa qiladi. Mana qizlar ko'rib turibmizda, to'quvchilik, bichuvchilik bilan o'zini yo'lini topib ketgan. Bir ukamiz bor, ikkita oyog'i yo'q, lekin ikkita qo'li yo'q, lekin rasmni shunaqa oyoq bilan chizadi. U bilmadim-da, u qobiliyat, bu iste'dod Alloh tomonidan yuqtirilgan hammaga emas-da. Shunaqa inson bor,
mana ko'zi ojiz inson siz eshitganmisiz yo'qmi? Ko'zib shikdi. Mana bu mashinalar shuna kraskasini ushlaydi-da, mana bilib beradi yoki motorni eshitadi. Shuna qobiliyatli insonlar bordi. Men aytaman, voy, men qilgan ishlarim hali hech narsa emas ekanda deyman-da. Lekin bolalarni ko'raman de, yana havas qilaman de, ko'zlarimdan yosh chiqchi, etlarim jimillab ketadi-da. Bizlar hali yana ish qilishimiz kerak deb. Lekin ko'z yosh shuna qilib o'kamanki, televizorda shunaqa ko'rsatuvlar bordi. Mana shu inson mashq qilg'ilari tufayli kimdir uyini talon-toroj qilib, kimdir haqqiga xiyonat qilib, firibgarlik qilib yoki kereksiz narsalardan foydalanib, mana narkomaniya bo'ladi-ku, bilasiz, mana shu taksikomaniyada boshqada kimdir oilasini buzib ketibdi deganda shunaqa ichlarimdan yig'layman. Ey inson, hayotingda bir kelding, bir ketding. Bu shuncha yoshda men masalan mayli imkoniyat cheklanganman. U butun insonda sog'lom inson. Ey kelib yerni talqon qiladigan darajada kuchi bordi. Shu kuch bilan, shu mavqe bilan, shu savlat bilan, shu holat bilanchi bu ish qilgani bilmadim. Shundoq odam yig'laydi. Ey ko'z yosh to'kkaningiz hech narsa emas ekan. Ichdan yig'laganingiz odamni kerak bo'lsa tom-tomirlarini, paylarini boshqa uzvoradi-da. Men aytaman, ey nima kerak edi shu holatda san yaxshilik qila olmagandan keyin yomonlik ham qilmaydi. Birovni oilasini buzyapti, o'zini umrini xazon qilyapti. Uni oila bola chaqasi bor-ku, u bu oila bola chaqa bu hayot zindondan chiqqunicha u yetim, tirik yetim bo'ladi-da. Tirik yetim bo'lib u o'rtoqlarini yonida ertaga turmush quraman desa yoki uylanaman desa, buni otasi mannaqa edi-yu degan narsachi bu shanda dog'da. Ham og'ir. Og'ir. Bu dog'i u nom yaxshi, chiroyli nom bo'lsa zo'r. Sizni oldinga tortib ketadi-da, masalan farzandlaringizni ham oldinga tortib ketadi. Bu yaxshi odam bo'lganida. A bu dog' bo'lgani o'zi yaxshi odam bo'lgani bilan bu ajdodi masalan degi dog' bu avlodga ta'sir qilar ekan. O'chmas izi dog' bo'lib qolar ekan-da. Shundan aytaman, shunaqa narsalarni ko'rib yana shukr qilaman-da, yig'layman aytaman. Nahotki bu boshqa yo'l yo'qmi deyman-da, mana bolalar bir xillarda bilasizmi ustalar yoki boshqalar noshukurchilik qiladi-da. Men birinchi gaplashamanda aytaman, keling shu vaziyatda deyman, bu ish qilsangiz bo'lmasmi desam, men kam pul topaman-da. Yo'q, hech kim ona qornidan boy bo'lib tug'ilmagan-ku, to'g'rimi? Baxtiyor boy bo'lib tug'ilmagan. Harakat qiladi hamma, izlanadi, intiladi. Shundan keyin o'zini mana globus emas-ku, yelkan ustida turgan. Miya ishlatib bosh orqali sekin amallasa bo'ladi-ku. Hamma ham o'zini o'zi belgis bo'lib ketmadi-ku. Albatta. Yana bir bevosita shu sportdagi faoliyatingizga yana qaytsak-da, o'sha sizni yorqin faoliyatingizdagi eng yorqin lahzalar qayd etilgan o'sha Braziliyaning Rio de Janeiro shahrida bo'lib o'tgan yozgi paralimpiya o'yinlari. Mana endi shu haqda ham muxlislarga kengroq bir o'z hissiyotlaringizni qo'shgan holatda o'sha tasavvur qiling, hozir Rio de Janeiro'dasiz. O'sha payt qanaqa hissiyotlar kechgan? Bu boshqa gap emas. Bu o'zimiz bilan kurashdik-da bizlar. Bizlar aytdikki, 4 ta bola bizlar oilamizga kerakmizlar. Oilamiz uchun kerakmizlar. Oilamizni holatini yaxshilashimiz uchun kerakmizlar. Xudo xolasa bizlar ertaga o'rin olamiz deb o'zimizga nima deydi, maqsad qo'ydik-da, plankamiz juda baland bo'ldi. Xudo xolasa ertaga uchtalikka tushamiz, mashta kelib bayram qilamiz. U lekin aniq emas-da hali, endi niyat xolis bo'lgan ekan-da. Ko'rsangiz shunaqa jarayon bo'ldiki, men birinchi etapda yaxshi ishladim, ikkinchi etap yana yaxshi, uchinchisi yaxshi, to'rtinchi etapda Fahriddin Hamroyev sal betob bo'lgan, lekin shunga qaramasdan yugurdi-da, uchtalikka ilindik-da. Hech kim tasavvur qilmayapti, u o'zida emas-da hech kim. Hamma o'zicha, men bilan yugurgan Jaloliddin Hamroqulovni, u ham 70 kilo, 80 kilo vestda endi oralig'ida. Yo o'tirdimda o'tir yelkamga. Men o'zimda kuch topganman. Qanday o'zi charchab turibsiz estafetada. Qanaqa energiya yo'qotgansiz. Lekin o'tir 100 metr finishgacha men shunday ma'no boshqaryapti unga chapga deb yelkamda ko'tarib olib bordim. Hammamiz bayroq olib, bayroq ko'tarib,
hamma davlat masalan Azerbaycan, Qozog'iston, Tojikiston, o'zimizga yaqin bo'lgan davlatlar hammasi bizni tabriklab, boshqa davlatlar quvonchimizga, xursandchiligimizga xursand bo'lib, sherik bo'yapti-da. Qoyil qoldik. Keyin shu yoqdagi bitta bo'lgan vaziyat 5 tala shu sportmenimizlar yugurgan bollar ustidan nima yugurish yo'lakchasiga yotib sajda qilganmizlar-da. Hamma joyda bu tarqalib ketgan nima redga chiqib ketdi-da bu holat. Keyin mana bu ko'plab intervyularda, rasmlarda ko'rganimizda ko'plab nima rasmlari nimasi o'zligi shu sajdaga borib aytishardi. Nimaga birinchi nima qilgan? Orqada boshdan bilinmaydi bizlarni. Yotganimizdan keyin hattoki o'zi Braziliyani o'zini qo'mitasi ham hattoki shu rasmlari olib ko'plab roliklarga roliklarda ishlab nima qilishgan ekanda. Shular hissiyotlari. Keyin bizlarga endi O'zbekistondan ma'lumot berishadi. Malibu taxlanibdi, Malibu berilar ekan yo boshqa. Bizlar aytdik, bizlar estafetadan oldik, ko'p bizlarga bitta mashinani to'rga bo'lib berilar ekanda deb qarang. Bizlarda bor. Sotdalik. Ha, qarang, anu noshukurchilik emas, ha berar ekanmiz. Ha, xursandchilikda o'zimizda. Ha, bitta mashinani ham to'rga bo'lib amallab minar ekanmizlarda. Yo'q, mashina 75 ming dollar berilsa, to'rga bo'lib olar ekanmizlarda. Ha, mayli, zato bizlarda pul bor-ku doimizda xursandchilik bizlarga yo'q, nega to'rga bo'lni berilar ekan? Boshqa degan narsa yo'qda bizlarda. Qarang, xursandchilik. Boriga shukr. Shukr qilish, qarang, mana aytaman. Kam bo'lsa ham bor-ku doimiz. Biroqda bitta mashina bo'lsa ham bizlarda 4 ta alamizda bitta mashina bor-ku doimiz. Yo'q. Haqiqat, yayov yurmaymiz u degandek-da, bir-birimizga yordam beramiz u degan. Yo'q, O'zbekistonga kelganimizdan keyin yurt boshimiz tomonidan chiqargan farmon qonun farmoyishlari tufayli 75 ming dollardan alohida hammaga berish, keyin mashina ham alohida hammaga berish va undan tashqari barchamizni jasorat medali bilan taqdirlanganimiz bu o'zimiz uchun ham, oilamiz uchun ham, vatanimiz uchun ham bir xursandchilik bo'ldi-da. Eng yuqori maqsadni, eng yuqori cho'qqini zabt etdingiz. Bu bilan sizda maqsad erishadigan bir reja, yana bir sizga motivatsiya beradigan nimadir qoldimi? Undan keyin bilasizmi, nima reja qoldi? Shu paytlarda endi balog'at yoshiga yetganmizlar. U paytda oila darajasiga bo'lishimiz kerak edi, oila qurishimiz kerak edi. Shu qoladi bitta nima qilmagan ishimiz. Keyin 2016 yildan keyin 2017 yil boshlandi-yu, uydagilar aytdiki, o'ylanasanmi? Chunki sportda 2018 yil Paralimpiya o'yinlari turuvdi. Men aytdim-da, men 2017 yil musobaqaga chiqmaydigan bo'lsam, musobaqaning o'rniga paytdan foydalanib, qaysi oilaviy hayotni ham yo'lga qo'yish kerak. Yo'lga qo'yish kerak. Bitta har bir yili men o'zimda shior bor-da, har bir yili o'zim uchun yangilik qilishim kerak. Demak, bu yil sportdan emas, oila qo'rg'onini butlab nima qildik? O'ylandim, to'ylar qildim-da. Keyin 2018 yil Tunisda xalqaro musobaqa bo'ldi. Tunis ochiq chempionatda 2-chi o'rin oldim, keyin Osiyo o'yinlariga, ya'ni Paralimpiya o'yinlariga, 3-chi Paralimpiya o'yinlariga Indoneziyada bo'lib o'tgan. Indoneziyada, Jakartada bo'lgan Paralimpiya o'yinlariga yo'llanma olib, u yerda 400 metr bahslarga yugurish yo'nalishida 2-chi o'rin oldim. U ham qiziq bo'lgan, qarang. Bizlar estafetaga tayinlanib borganmizlar. Uzunlikka sakrash bo'yicha tayinlanib borganmanki, lekin rizq nasiba 400 metr yugurishdan bo'ldi. Bunda ham qanaqa bo'ldi deng, estafetani olib tashlashdi. Bu dasturdan, musobaqa dasturidan olib tashlashdi. Musobaqalar dasturidan olib tashladi. Boshqa estafeta yugurilmaydigan bo'ldi, chunki ko'zi ojiz sportchilarga bu to'g'ri kelmas ekan, travma ko'proq bo'lar ekan, jarohati bo'lar ekan. Lekin undaqa vaziyatlar juda kamdan kam bo'lardi. Unisiga ham ko'ndik. Keyin aytishdiki, menga bo'ldi, endi sen 400 metr yugurasan deyishdi-da. Bu deganiz 100 metr. Rejalar umuman o'zgarib ketdi. Bu planni ham ishlamaganmizlar 400 metr narsani. Trenerga telefon qilinib, men yugurmayman dedim. Nega yugurmaysan? Men tayyor emasman. Yo, sen tayyorsan. Ikkalamiz tortishamiz. Asosan men tortishmasdim trener bilan. Shunda shuna xarakter ko'rsatyapman, men yugurmayman. Yugurasan, men chiqaman. Mayli, darushkaga chiqaman. Farsat qilaman, sakrayman deyapmanda. Yo'q, sen yugurasan dedi.
qarang, men aytaman, sezgan ekanda murabbiy. Keyin shunda pul finalda birinchi bo'lib keldim. Yarim finalda Qirg'izistonlik bitta sportchini yutdim. Keyin qaramanki, mening natijam birinchi bo'lib turibdi-da. Murabbiy telefon qilgan, yozgan, boshqa qilgan, mehmonxonada qolgan telefon. Abzar yarim final o'tkazganmizlar, stadionda qolganmizlar. Keyin kechqurun bo'ldi, kechki tomon finalga chiqamiz, 3 ta odamda. Yana qarang, yana baxt. Bir omad kelsa qo'sha-qo'sha kelar deb. Siz masalan men 3 tadan bitta o'rinni olsam bo'ldi, medal bilan qaytaman-da demak. Keyin aytaman, yo'q. Men Xudo xolasa yaxshi natija qilishim kerak. Men aytmoqchi emasman, mana medal 3-chi o'rin, bronza medal yo'qmi? Yo, prosta o'zimda ishtiyoq bo'lish kerak, ko'proq yaxshiroq medal olsam, men o'zimga nima deydi, maqsad qilganim moddiy tomondan oilamni yana qo'llab-quvvatlayman. Qarang, yana qanaqadir maqsad qo'yishingiz kerak-da erishish uchun. Keyin kumush medali bo'ldi, yana xursand bo'ldik. Keyin borib qarasam, murabbiyim xursand, yozgan rosa qanaqadir yo'llanmalar, yo'nalishlar ko'rsatgan, tanbehlar bergan. Keyin yozdi menga, men yozdim, men shunaqa tabriklayman, bunaqa bo'ldi, men bilib bo'ldim. Ko'rdingmi, men aytganini falsafa qilmay turib, seni kuchingni bilardim-da, deyapti-da. Siz to'g'ri baholay olgansiz. Baholay olgani, imkoniyatlaringizni taqsimlashni bilganda. Mashina qilishimni, chunki birinchi yil emas musobaqada qatnashim, necha yildan beri tajribam bor. Sani qo'lingdan keladi. Ha, kuching bo'lmaganing bilan sani psixologiyang yaxshi, meni idrok etgansan, mana bo'ldi dedi. Ha, yaxshi, rahmat dedimki va o'zimni minnatdorchiligimni bildirdim-da. Demoqchimanki, faqat kuchingiz bilan emas, faqat omad bilan emas, faqat ruhiyat bilan emas, faqat qobiliyat emas. Allohga bergani bilan nima bo'lsa bo'ladi. Men tavakkal qilamanki, aytaman, men xafa bo'lmayman-da. Birovlar masalan musobaqadan keyin va yig'lab, sinab, hozir yo'q, aytaman, nimaga? Hammamiz bandamizlar-da. Shu bandaga ham rizq nasiba qo'shildimi? Demak, yaxshi. U ham nimagadir keldi-ku, nimadan nimadir olib ketyapti. Uning uchun men xursandman deyman-da, qarang. Shu o'rinda shu 2017-yilda oilaviy hayotimni yo'lga qo'ydim, turmush qurdim dedingiz. Hozir shu oila a'zolaringiz, farzandlaringiz haqida ham qisqacha bir gapirib o'tsangiz. Buni aytmasam bo'lmaydi, chunki 2015-yildan beri qurmasimdan oldin biz bir qiz bilan ahdlashdik. Shu musobaqalarga tayinlandik. Ruhan tayinlandik-da. Va uni o'qishga kirmagandi. Uni ilm borasida ozgina tushuncha bor, kitob o'qib beradi va u kitoblar eshitgandan keyin men savol beraman. Qo'shimcha nima deydi, repetitorsda bo'ldik-da mana. Keyin 2016-yil endi men ko'nglim to'xta, musobaqada o'rin olib keldim. Oilaviy turmush qurishga tayyormiz endi. Imkoniyat bor. Imkoniyat bor, ilojimiz bor, moddiy tomondan o'zimizga yetarli zaxira bor. Keyin bordik, ya'ni otasi bilan gaplashganimizdan keyin sovchilikka bordi. Sovchilikka bordi edi endi. Demoqchiman, boshlang'ich dastlabki sovchilik endi birinchi kelishuvdan iborat-da. Kelishmaganingizdan keyin borish hojati yo'q. Agar men kelishib, ko'ngil-ko'ngilga to'g'ri kelib, issiqlik bo'lgandan keyin borsangiz bo'ladi. Keyin yo'q, bu ular agressiya bildirishdiki, yo'q, bo'lmaydi, chunki ko'zi ochiq inson bo'lsa, bir amallab tortib ketishi mumkin, jamiyat to'g'rini tortishi mumkin, ko'zi ko'rmagandan keyin mani qizim qul tarzida deb o'ylaganda, men aytdim qiziga, "Voy, sen aytganki, bu holatlar normalning yaxshi bo'lishini, men o'zim bemalol o'zimni idrok qilishim, boshqarishim va o'zim ustimda ishlashimni ayt, tushuntir." Demak, o'sha turmush o'rtog'ingiz sog'lom, ko'zlari ko'radi. Ha, undan oldin bo'yotgan. Keyin u qiz bilan nima qilmaganimizdan keyin, yo'limiz to'g'ri kelmagandan keyin kursdoshlarim ko'pda, mana bakalavr va magistrda o'qigan kursdoshlarimda gaplashib turganimizda Qo'qondan bir kursdoshim bor, ismlari Sardor. Aytdi, "Oshna dedi, o'ylanasizmi?" Aytdim, "Ha, o'ylanaman." "Mana endi men o'ylamayman, siz o'ylanmasangiz boshqacha bo'lardi." Aytdim, "Yo'q, nega? Yaxshi bo'ladi," dedim. "Menda dedi bir variant bor." "Xo'p, qanaqa variant?" "Bir qarindoshim bordi, ammamni qizi." "Siz o'ylanasizmi?" aytdim. "Birinchi u turmushga chiqarmikan menga?" deb savol berdim-da unga. Keyin kuldi. Aytdi, "Siz katta odam-ku," dedi. "Yo'q," deb kuldim. Hazil mutoyiba qilganimizdan keyin aytdi,
bir ko'ringchi uchrashib ko'ring, gaplashib ko'ring, to'g'ri kelsa o'ylaning. Vaqt 25 yosh kichkina yosh emas deyapti-da menga. Ha, yaxshi, endi 26 ga to'ldik-ku dedi. Ana yaxshi dedi. Ya'ni gaplashib, shu bilan deng uchrashdik, gaplashdik. Ha, bir-birimizga to'g'ri keldi. Bir oy ichida to'y qildim. Undan keyin aytdimki, bo'ldi, mana bu yilgi ana nima deydi? Plan, reja amalga oshdi. Yangilik bo'ldi, yangilik amalga oshdi. Endi sport olamiga qaytamiz. Keyin sportda O'zbekiston chempionati bo'ldi 4 kundan keyin. Yana qatnashdim, yana birinchi o'rinni oldim. Keyin aytdiki, keyingi yil musobaqalar bor deb. Keyin albatta keyingi yil musobaqani o'tkazishimizdan oldin farzandli bo'ldim. Sentyabr 15-ida 2018-yil farzandli bo'lgan bo'lsam, 30-sentyabrda ketdim va kutib olishda qizim ham 1 oylik bo'lgan. Qizim chiqdi. Ko'zlari sog'lom, hammasi joyida, hozir bog'chaga boradi. 2021-yil o'g'illi bo'ldim. 2022-yil yana o'g'illi bo'ldik. Xudo xolasa ketib o'zilmasin, baraka. Har yili yangilikda. Yangiliklarda davom etamiz. Har sohada bo'lsin. Bu yil 2023-yil kuz oyida, kuz faslida Xitoyning Xanchjou shahrida navbatdagi Para Osiyo o'yinlari bo'lib o'tadi. Bundan tashqari, kelasi yil Parijda navbatdagi yozgi paralimpiya o'yinlari bo'lib o'tadi. Yana bir muhim jihati, sizni joriy yilda Parijda paralimpiya atletika bo'yicha jahon chempionati kutib turibdi. Mana oldinda kutib turgan shu 3 ta nufuzli xalqaro musobaqalarda o'z oldingizga qanday rejalar qo'ygansiz va bu rejalarni, bu maqsadlarni amalga oshirish yo'lida tayyorgarlik darajalari qanday olib borilyapti? Parijda bu yil jahon chempionati bor, bunga bormayman. O'zim qat'iy qaror qildim, chunki hali tayyor emasman. Bir sohasida ozgina jarohat bor. Faqatgina Xanchjouda misli ko'rinmagan natijani qilish niyatim bor. Endi mana sizga loyihangizga buni bag'ishlab qo'ygan ekanmizlar. O'zi hech narsani aytmasdim. Bu bo'lgandan keyin uni o'zim uchun bilib qo'yardim-u kichim bilan baham ko'rmasdim. Endi oshkor qilmasdim. Oshkor qilmasdim. Ko'ngli ochiq insonlarga mana shuni aytib qo'yaraman. Mana shuni ko'nglim nima ishonuvchi insonman nima. Keyin sir olsa bo'ladi mendan. Juda tez olsa bo'ladi, ko'plab sir olsa bo'ladi ma'lumotlar. Shundan hozir sizga aytib qo'ydim. Shunaqa natija qilmoqchiman. Xudo xolasa hammasini Para Osiyo o'yinlarida gaplashib, ko'rib, xudo xolasa o'zim xursand bo'lganga yarasha aytdim-ku. Men non topsam, osh topsam bitta o'zim yegim kelmaydi. Birovlar bilan baham ko'rsam, ular ham yegan sari ishtaham ochiladi. Demoqchiman, men quvondimmi, ular quvondimi, men ham quvonishim kerak. Xuddi shu narsa, xudo xolasa yaxshilik bilan keyin Para Olimpiya o'yinlari 2024-yil albatta hamma singari men hozir sportda yoshman, yangiman, noldan boshlaganman. Mana shunaqa narsada men hozir men Rio Paralimpiya o'yinlariga borganman, Londonga borganman desam o'zimda qanaqadir kibr bo'lishi mumkin, kattalik bo'lishi mumkin. Yo'q, men hozir har gal yangi sportchidek ilk musobaqada yondashasiz. Chaqaloqdek katta bo'lishga harakat qilaveramiz.